Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib turgan ukalar. Xudo xohlasa, mana keyingi заказ eshik romlarimiz mana tayyor holatda. Bu eshiklarimiz Andijon viloyati Bog'chamol dahasiga tayyorlab berdik. Xo'p, 2026-yil 11 mart, haftani chorshanba kuni. Bu eshik romlarimizni, xudo xohlasa, laklangan variantlaridan. Xo'p, ko'rishinglar mumkin, holatlariga, sifatlariga bemalol baho berib. Kanalimizda yangi mehmon bo'lib kuzatib turgan ukalar bo'lsa, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysalaring, xudo xohlasa, keyingi ishlarimizni ham kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Videolarimiz keyinroq tarqalishi uchun bir donadan layklarni bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa, musofirda yurgan akalarimizga yetib borsa, kimga shunaqa yog'och eshik rom kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib, Telegram, WhatsApp orqali ham murojaat qilsa, inshaalloh qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Musofirda yurgan akalarimizga ham hammalarga tan jonlari sog' bo'lsin. Bu eshik romlarimizga materialga kelsak, materiallarimiz, xudo xohlasa, toza material, необрезной dan bo'lgan. Eshiklarimizni qalinligi 4,5 santimetr, oynalari gulli oyna qo'yib berdik, germetiklangan, zamoklarimiz, xudo xohlasa, toza zamok xizmat qiladi. Xo'p, chekkalariga mana rezinkalarni doimgidek qo'yib berdik. Kimda kim shunaqa sifatli eshik rom kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishi mumkin. Bu eshigimizni ham mana holatlari. Bir слой грунтовка, ikki слой lak sepilgan. Razmerlariga kelsak, 120 ga 245 razmerda. Biri chapga ochiladi, bunisi o'ngga. Bu romlarimiz 130 ga 160 romimiz, o'rtasidan bitta qanoti ochiladi mana. Xo'p, bizning manzil Andijon viloyati, Buloqbosh tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Bemalol Telegram, WhatsApp, Imo orqali ham murojaat qilishlar mumkin. Rossiyalarda Imo ishlamaganiga Imoda ham ochib qo'yganmiz. Telegram, WhatsApp ishlamaganiga Imo'ni ham ochib qo'ydik. Shu nomerlarda bo'ladi. Xo'p, bu tarafimizda mana MDF eshiklarimiz ham mana tayyor bo'lyapti. Bu MDF eshiklarimizni, xo'p, Andijon viloyati Shahrixon tumaniga o'rnatdik, tayyorlab beryapmiz. Xo'p, bu hozircha bir слой lak sepildi. Ertaga ikkinchi слой ini sepib, buni ham o'rnatish harakatini qilamiz. Xo'p, bu eshiklarimizni ertaga buni o'rnatamiz. Xudo xohlasa, o'rnatib, o'rnatilgan joyda ham bir video обзор qilib, kanalimizga qo'yib boramiz. Yana bir bor, bizning manzil Andijon viloyati, Buloqbosh tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Layklardan ayamanglar degan umiddamiz. Xo'p, bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, keyingi заказ eshik ham qo'yib borishga harakat qilamiz. Hammanglar sog' salomat bo'lasizlar. Yetib borasiz, rahmat.